funksiyaning juft yoki tok ekanini aniqlang. Mana quyidagi misollarni ko'rib chiqamiz. Dastlab juft va tok funksiyalari tarixini esga olaylik. Juft va tok funksiyalarida har ikkalasida ham birinchi shart quyidagicha edi. Agar x soni funksiyaning aniqlangan sohasiga tegishli bo'lsa, bu holda minus x ham funksiyaning aniqlangan sohasiga tegishli bo'lishi kerak. İkinci şart. İkinci şart juft funksiyalarda. Juft funksiyalar için quyidagi şeydi. İkinci şart. F minus x teng f x. Teng deb bajarilishi kerak. Tok funksiyalarda ise f minus x minus f x ga teng bo'lishi kerak. Demak, mana birinchi shart va mana bu shart bajarilsa, funksiya juft funksiya bo'ladi. Mana yuqoridagi shart va ikinci şart bajarilsa, funksiya fx funksiya, tok funksiya bo'ladi. Va mana bu misollarda hammasida birinchi shart bajarilishini tekshirish qiyin emas. Agar x tegishli bo'lsa, u yerda minus x ham tegishli bo'ladi. Shu sababli biz ikkinchi shartni tekshiramiz. Birinchi misoldan boshlaylik mana. Birinchi misol. F minus x ni hisoblaymiz. Demak, juft va tokligida biz dastlab f minus x ni hisoblar ekanmiz. Bu degani x ning o'rniga minus x ni yozamiz. X ning o'rniga minus x yozsak, minus x ko'paytiruv yerda tangens kvadrat minus x teng minus x ko'paytiruv tangens x ni tangensini oldiga tushirish mumkin. Minus tangens x kvadrat ning kvadrat bo'lganligi sababli minus x ko'paytiruv tangens kvadrat x minus ning kvadrati plus bo'ladi. Mana bu funksiya berilgan funksiyaga teng, fx funksiya shu sababli bu minus fx ga teng bo'ladi. Demak, birinchi funksiya tok funksiya ekan. Tok funksiya. Javob tok funksiya. Ikkinchi funksiyaga o'tamiz. Sinus x darajasi 5 ko'paytir minus tangens x kub. Ikkinchi misolda ham x ning o'rniga minus x yozamiz, ya'ni f minus x ni hisoblaymiz. Teng sinus minus x ning 5-chi darajasi minus tangens minus x ning kubi teng sinus minus x ning 5-chi darajasi minus x darajasi 5 ga teng. Bu yerda ham shuningdek minus x kubni hosil qilamiz. Teng minusni sinusdan tashqariga chiqarish mumkin. Bu minusni ham tashqariga chiqarish mumkin. Bu minus bilan plus bo'ladi. Endi bulardan minusni chiqarsak, sinus x darajasi 5 minus tangens x kub hosil bo'ladi. Bu berilgan funksiyani o'zi tekshirishimiz mumkin. Berilgan funksiyani hosil qildik, ya'ni minus mana buni o'rniga biz fx yozamiz. Shunday qilib, f minus x minus fx ga teng ekan. Ya'ni mana bu tengdek bajarilyapti. Bu degani funksiya tok bo'lar ekan. Demak, mana bu funksiya tok funksiya ekan. Uchinchi funksiyaga o'tamiz. Uchinchi misol. Bu yerda ham, demak, x ning o'rniga minus x yozamiz. Teng tangens minus x ning kubi ko'paytiruv sinus minus x. Va buni quyidagicha yozamiz. Tangens minus x kub minus x ni kubi minus x kubga teng. Ko'paytiruv minusni sinusni oldiga chiqarishimiz mumkin. Minus sinus x. Bu minusni tangensdan oldiga chiqarishimiz mumkin. Chunki tangens tok funksiya. Oldiga chiqarsak, bu yerda minus bo'ladi, mana bu minus bilan plus bo'lib ketadi. Demak, tangens x kub ko'paytiruv sinus x ni hosil qilamiz. Bu berilgan funksiyaga teng. Ya'ni bu fx ga teng. Shunday qilib f minus x fx ga teng ekan. Birinchi shart bajarilyapti. Bu degani funksiya juft funksiya ekan. Navbatdagi misol. To'rtinchi misol. Yana x ning o'rniga minus x yozamiz. F
Artınca misal, minus x ten minus x köpaytırı sinus minus x köpaytırı tangenus minus x ten sinustan minusun çıkarışımız mümkün. Bana bu minus sinus x geteyim. Tangenus minus x minus tangenus x geteyim. O halde minus köpaytırı minus plus buladı. Yani minusu köpaytırsak minus buladı. Ve x sinus x tangens x'ni hasıl kılamız. Ama bu berilgen funksiya fx. O halde minus fx deyin ekan. Demek bana bu şart becerliyatı, bana bu tenlik becerliyatı. Bu tenlik becerilse demek funksiya tok funksiya buladı. Demek bu funksiya tok funksiya ekan.